Ukraina frontida endi butun dunyo paydo bo'layaptimi? Rossiya yangi xavfli ma'lumotlarni ochiqladi. Xitoy Kremlga yashirin signal yuboryaptimi? Si Szinpin urush haqida kutilmagan gap aytgan. Chirchiqda ona bolaga nisbatan kutilmagan hurmatsizlik katta shov-shuvga sabab bo'ldi. NATO Kaliningradni bir zumda yo'q qila olishini aytdi. Moskva darhol javob qaytardi. Si Szinpin Trampga Eron bo'yicha kutilmagan taklif berdi. Eron bu yangilikdan hayratda. Ukraina frontida endi butun dunyo paydo bo'layaptimi? Rossiya yangi xavfli ma'lumotlarni ochiqladi. Ukraina qurolli kuchlari tomonidan jang qilayotgan xorijiy yollanma jangchilar geografiyasi kengaymoqda. Bu haqda RIA Novostiga Rossiya TVning maxsus topshiriqlar bo'yicha elchisi Rodion Miroshkin ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, Ukraina tomonida Yaponiya, Irlandiya, Norvegiya va Niderlandiya fuqarolari, shuningdek Lotin Amerikasi, Afrika va Osiyo davlatlaridan kelgan jangchilar ham bor. Miroshkin xorijiy yollanma jangchilar ko'proq Kharkiv va Dneprdagi Krasnomayarsk yo'nalishida kuzatilganini ma'lum qildi. Uning aytishicha, ular turli yo'nalishlar bo'ylab ko'chirib turiladi. Ayrim hujjatlar Chasivyar va Dmitrovda topilgan. Avvalroq Miroshkin Ukraina tomonidagi xorijiy yollanma jangchilar tarkibida o'zgarishlar kuzatilayotganini bildirgan edi. Uning so'zlariga ko'ra, Boltiqbo'yi va Sharqiy Yevropadan kelganlar Ukrainadan ketmoqda. Ularning o'rnini esa asosan pul topish maqsadida kelgan yoki kriminal tajribaga ega shaxslar egallamoqda. Rossiya Mudofaa vazirligi 2024-yil mart holatiga ko'ra Ukraina tomonida jang qilish uchun kelgan xorijiy yollanma jangchilar sonini 13387 nafar deb ko'rsatgan. O'sha vaqtda eng ko'p yollanma jangchilar Polsha, Gruziya, AQSh, Kanada va Buyuk Britaniyadan kelgani aytilgan. Rossiya Mudofaa vazirligi Kiyev rejimi xorijlik yollanma askarlardan to'p yemi sifatida foydalanayotganini bir necha bor ta'kidlagan. Pul evaziga urushga kelgan ayrim yollanma askarlar esa intervyularida ukrainalik harbiylar harakatlarni yetarlicha muvofiqlashtira olmasligini, frontda omon qolish ehtimoli esa pastligini tan olgan. Xitoy Kremlga yashirin signal yuboryaptimi? Si Szinpin urush haqida kutilmagan gap aytgan. Xitoy rahbari Szinpin AQSh prezidenti Tramp bilan yopiq uchrashuvda Rossiya prezidenti Vladimir Putin Ukrainaga qarshi boshlangan urush sabab kelajakda afsuslanishi mumkinligini aytgandi. Bu ma'lumotni birinchi bo'lib Financial Times nashri tarqatgan va u Szinpinning Moskvaga nisbatan avvalgi pozitsiyalaridan ancha qattiq bayonot sifatida baholanmoqda. Manbalarga ko'ra, mazkur suhbat Pekinda bo'lib o'tgan Tramp-Si uchrashuvida Ukraina urushi, Tayvan masalasi va